Ukrayna tarafı Rossiya bir haftalik janglarda Avdiyevkada 5-6 ming askar yo'qotganini aytmoqda. Oq uy va Kreml yangi dunyo tartibini yaratish tarafdorlari. Madridda Ukrainadan o'g'irlangan qimmatbaho oltin buyumlar sotilishi oldi olindi. Rossiya tashqi ishlar vaziri so'zchisi Mariya Zaxarovaning buzuq xotin, Rossiyaning sobiq prezidenti Medvedevni mayda axlat deb atagan siyosatshunos ishdan bo'shatildi. Urushning 608-chi kuniga oid bu va boshqa yangiliklar bilan ozodlikning Praga studiyasida men Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy kecha Saudiya Arabistoni valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon Al Saud bilan telefon orqali muloqot qilib, u Maltadagi tinchlik formulasi sammitiga ishtirok etishga taklif qilinganini bildirdi. Bu haqda Zelenskiy o'zining tungi video murojaatida ma'lum qildi. Govoriv Zi spadkoyemnym prinsim Saudiyskoy Arabiya. Men Saudiya Arabistoni valiahd shahzodasi bilan suhbatlashdim. Juda mazmunli suhbat bo'ldi. Ikki tomonlama munosabatlar, Fors Ko'rfazi mintaqasi bilan munosabatlarni muhokama qildik. Saudiya Arabistonini Maltadagi yig'ilishda ishtirok etishga taklif qildim. Global tinchlik sammitini tashkil etishdagi muhim roli uchun ularga minnatdorchilik bildirdim. Albatta, yaqin sharqdagi vaziyat borasida ham fikr almashdik. Asosiysi imkon qadar ko'proq tinch aholi hayotini saqlab qolish va gumanitar falokat hamda urush yoyilib ketishini oldini olishdir. Gumanitar katastrofa, ani rozgartanya shirshoy voyny. Joriy yil boshida Jidda va Kopengagenda bo'lib o'tgan tinchlik sammitlaridan so'ng 28-29 oktyabr kunlari navbatdagi tinchlik sammiti Maltada o'tishi e'lon qilindi. Sevastopolda tunda otishma va havo hujumidan mudofaa moslamalarining ishlashiga o'xshash baland tovushlar eshitildi. Rossiya tayinlagan shahar meri Mikhail Razvorjayev suvosti diversiya kuchlarining ehtimoliy hujumi haqida ma'lum qildi. U tafsilotlarni keltirmadi, shu bois bayonotlarni mustaqil manbalardan tasdiqlashning hozircha imkoni yo'q. 2022 yil avgustidan buyon Qrim va Sevastopolda deyarli har kuni portlashlar eshitilmoqda. Rasmiylar ularni mashqlar yoki havo hujumidan mudofaa ishlari deb tushuntirib keladilar. Rossiya mudofaa vazirligi dushanba kuni chop etilgan brifingda uning armiyasi Ukraina armiyasining Kupyanskiy, Krasnyi Liman, Donetsk va boshqa yo'nalishlardagi hujumlarini qaytarganini ma'lum qildi. Brifingda xabar berilgandek, Rossiya harbiy havo kuchlari, raketa va artilleriya bo'linmalari, Ukraina qo'mondonlik punktlari, o'q-dori omborlari va boshqa obyektlarga hujum qildi. Bir qancha dronlarni va raketalarni urib tushirdi. Shu kuni Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi so'nggi 24 soat ichida Ukraina qurolli kuchlari Baxmut, Avdiyevka, Melitopol yo'nalishlarida hujum operatsiyalarini davom ettirganini ma'lum qilib, ruslarning harbiy havo kuchlari pozitsiyalariga bir necha bor zarbalar bergani, Rossiya xodimlari va texnikasi, shuningdek raketa bo'linmalari va havo mudofaa tizimlari, elektron urush tizimlari, Panton ko'prigi va boshqa obyektlarga hujum qilganini bildirdi. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan ma'lumotlarni mustaqil manbalardan tezkor tasdiqlash imkoniga ega emas. Rossiya frontdagi Avdiyevkaga bosimni kuchaytirmoqda. Ukraina harbiylari Avdiyevka yaqinida rus zirhli mashinalarining oldinga harakatlanayotgani aks etgan dron tasvirlarini e'lon qildi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabining hisobotida aytilishicha, Ukraina kuchlari Avdiyevka yaqinida Rossiyaning 20 ga yaqin hujumini qaytargan. Rossiya yaqin atrofdagi qishloqlarga havodan zarba berdi, deyiladi bosh shtab hisobotida. Jurnalistlar tasvirlardagi joylashuvni sun'iy yo'ldosh tasvirlari bilan taqqoslab, videoda Vadyanik qishlog'i aks etganini tasdiqlashga muvaffaq bo'ldi. Avdiyevka Rossiya nazoratidagi Donbas mintaqasiga olib boradigan strategik nuqta hisoblanadi. Rossiya harbiylari bir haftadan ortiq vaqtdan beri Donetsk viloyatidagi Avdiyevka shahrini ishg'ol qilishga urinmoqda. Bu vaqt ichida u yerda 6 mingga yaqin rossiyalik harbiy halok bo'ldi, deydi Ukraina prezidenti devon rahbar maslahatchisi Mikhail Podolyak Dorsh telekanali efirida. Пиковый день это было порядка 1500 непосредственно 1500 в день было убито именно на Urushning eng shiddatli janglar kunida 1.5 mingga yaqin rossiyalik askar halok bo'ldi, faqat shu yo'nalishda.
Ammo umuman olganda bir haftalik janglarda 5-6 ming kishi halok bo'ldi. Hujum Ukrainaga shunday dahshatli psixologik ta'sir ko'rsatishi kerak. Qarang, biz hech kimga achinmaymiz, bizda o'lchovsiz mobilizatsiya imkoniyatlarimiz bor. Asosiysi, bu hamkorlarimizga xuddi shunday hayratlanarli ta'sir ko'rsatish, yo'qotishlar sonidan qat'iy nazar Rossiya janglarni davom ettirishini ko'rsatishdir. На наших партнёров, типа показать, смотрите, Россия будет воевать, абсолютно не обращая внимания на количество потерь. Buyuk Britaniya mudofaa vazirligi ham Ukrainadagi janglarni yakshanba kungi sharhida harbiy qo'mondonlikning Avdiyevkaga hujum qilish qarori tufayli ko'proq rus askarlari halok bo'lib boshlaganini aytdi. Umuman olganda Ukrainaga keng miqyosli bosqin boshlangandan beri Britaniya departamentiga ko'ra Rossiya 190 mingdan ziyod askarini yo'qotgan. Avdiyevka uchun janglarda Rossiya katta miqdorda texnikani ham yo'qotmoqda. Oryx Asint loyihasi ma'lumotlariga ko'ra, Avdiyevkadagi 10 kunlik hujum davomida texnikada yo'qotishlar yoz boshidan beri barcha yo'qotishlarning 10%ini tashkil etgan. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov 23 oktyabr dushanba kuni Armaniston Ozarbayjon tinchlik jarayoniga bag'ishlangan vazirlar uchrashuviga Ironga keldi. İran, Türkiye ve Rusya Taşkı İşler Vazirleri Duşanba günü Tehran'da Azerbaycan ve Armanistan hamkasblar bilan uchrashib, Janubi Kafkaz'daki iki qo'shni davlat o'rtasida tinchlik kelishuvi yo'lida erishilgan yutuqlarni muhokama qiladi deya xabar beradi İran ve Rusya davlat matbuotlari. Muzokaralar doirasida Rusya, Armaniston ve Azerbaycan Taşkı İşler Vazirlarining sentyabr oyida Azerbaycan kuchlarining Tog'li Qorabog'ga uyushtirgan hujumidan so'ng birinchi uchrashuvi Yaqin sharqda keskinlik kuchayib borayotgan bir paytga to'g'ri kelmoqda. IRNA axborot agentligi tashqi ishlar vazirligiga ixtibos keltirgan holda mamlakatlar mintaqaviy muammolar haqida mintaqaga aloqasi bo'lmagan va g'arb davlatlarining aralashuvisiz gaplashmoqchi ekanini aytdi. Buni kuzatuvchilar Qo'shma Shtatlar va Yevropa ittifoqining Armaniston va Ozarbayjon o'rtasida tinchlik kelishuvlarida ishtirok etishi Moskvani ayniqsa g'azablantirayotgan so'zsiz ishora deb tushunish mumkinligini aytmoqda. Rossiya o'zini Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi xavfsizlik kafolati deb bilib kelgan, biroq Ukrainadagi urush uning mintaqadagi ta'sirini zaiflashishiga olib keldi. Kreml AQSh prezidenti Joe Bidenning yangi dunyo tartibini barpo etish zarurati to'g'risidagi fikrini qo'llab-quvvatlaydi, ammo Qo'shma Shtatlar bu tartibni ko'ra olishiga ishonmaydi. Absolutno согласны с тем, что он сказал. Действительно, мир нуждается в новом. Biz Joe Bidenning aytganlariga mutlaqo qo'shilamiz. Dunyoga boshqacha tamoyillarga asoslangan, boshqaruvning barcha mexanizmlari bir davlat qo'lida yig'ilmagan, o'z xohish irodasini o'tkazishga urinishlardan xoli yangi dunyo tartibi kerak. В руках одного государства, свободное от попыток навязывать другим странам свою волю, свои решения. Rossiya rivojlanayotgan mamlakatlarni AQSh gegemonligidan xoli yangi dunyo tartibini o'rnatish g'oyasini dastaklashga chaqirmoqda. Bayden juma kungi chiqishida 2-chi jahon urushidan keyin 50 yil davomida yaxshi ishlagan tartib eskirgani va yangi tartib zarurligini aytdi. Agar biz amerikaliklar jasoratli bo'lib o'zimizga ishonsak, ilgari bo'lmagan tarzda dunyoni birlashtirish uchun hamma narsani qilish imkoniyatiga egamiz deya ta'kidladi Joseph Biden. Qo'shma Shtatlar u yoki bu tarzda qanday dunyo tartibi haqida gapirishlardan qat'iy nazar, ular Amerikaga asoslangan dunyo tartibini, ya'ni Qo'shma Shtatlar atrofida aylanadigan dunyoni nazarda tutadi. Endi bunday bo'lmaydi. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu Rossiyaning Ukrainadagi harbiy operatsiyasining borishi bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Yig'ilishda Federatsiya kengashi raisi Valentina Matviyenko ham ishtirok etdi. Uchrashuvda Rossiya mudofaa vazirligi tomonidan harbiy xizmatchilarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Мы поставляем вооружённые силы в день до 10, а бывает дней до 15. Biz qurolli kuchlarni kuniga 10 ming, hatto 15 ming tonnagacha turli materiallar, o'q-dorilar, yoqilg'i ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish bilan bog'liq barcha narsalar bilan ta'minlayapmiz. Ayniqsa sanoatimizga to'xtalsak, mudofaa sanoatiga hech qanday aloqasi yo'q yoshlar bir necha oy ichida butun boshli ishlab chiqarish obyektini ko'tarib, rivojlantirganiga ko'plab yorqin misollar keltirishimiz mumkin. Молодые люди, не имеющие никакого отношения к оборонной промышленности, поднимали, раскручивали в течение месяцев производство.
Madridda Ukrainadan o'g'irlangan qimmatbaho oltin buyumlar sotilishi oldi olindi va musodara qilindi deb xabar berdi Ispaniya politsiyasi. Politsiya bayonotida aytilishicha 2009-2013 yillarda Kiyev muzeylaridan birida namoyish etilgan qadimgi skif madaniyatiga oid 11 ta buyum 2016 yilda Ukrainadan olib chiqib ketilgan. 2021 yilda Qo'chqor boshli tilla kamar oldi sotisidan keyin qidiruvda bo'lgan 3 ispaniyalik va 2 ukrainalik hibsga olingan. Politsiya gumonlanuvchilarda sotish uchun saqlab kelingan boshqa buyumlar ham borligini aniqladi. Asori atiqalar Ukraina pravoslav cherkoviga tegishli deb ko'rinishi uchun qalbaki hujjatlar tayyorlangan. Hujjatlarda egalik huquqi Madridda yashovchi ukrainalik pravoslav ruhoniyga tegishli ekani ko'rsatilgan. Musodara qilingan buyumlar Ispaniya Milliy Arxeologiya muzeyi va Ispaniya madaniy merosi institutida o'rganilmoqda. Ukraina reintegratsiya vazirligi Rossiya bosqini xavfi yuzaga kelgani sababli Donetsk va Xerson viloyatlarining Kiyev nazoratidagi bir necha aholi maskanidan bolalar evakuatsiya qilinishini e'lon qildi. Vazirlik xabariga ko'ra, Donetsk viloyati Bakhmut va Pokrov tumanlaridagi 8 aholi maskanidan 252 yaqin bola evakuatsiya qilinadi. Ular dastlab gumanitar xabga olib kelinib, zarur yordam oladilar, shundan so'ng bolalar Zhytomir viloyatiga jo'natiladi. Xerson viloyatining Berislav, Kakhovka va Xerson tumanlaridagi 23 aholi maskanidan 802 nafar bola ko'chiriladi. Qariyb 100 nafar bolani Ivano-Frankovsk viloyatiga sanatoriyaga joylashtirish ko'zda tutilgan. Ayni paytda Xerson va Donetsk viloyatlarida janglar bo'lmoqda aftidan bolalarni ko'chirish zarurati harbiy harakatlar faollashgani bilan bog'liq. Rossiya armiyasi bir haftadirki Avdiyevka shahrini ishg'ol qilishga urinyapti. Shuningdek, Rossiya aholi maskanlarini o'qqa tutishni kuchaytirgani ham evakuatsiya sabablaridan biridir. Yoz fasli oxirlarida Ukraina hukumati Kharkiv viloyatining 37 va Zaporojye viloyatining 5 aholi maskanidan evakuatsiya e'lon qilgan edi. Sharshunos va siyosatshunos Rossiya Yahudiylar kongressining sobiq prezidenti Yevgeniy Satanovskiy Kreml parast Solovyov Live kanalidan bo'shatildi. Satanovskiy u yerda ekspert bo'lib ishlab kelayotgandi. Ishdan bo'shatilishiga uning Rossiya tashqi ishlar vaziri rasmiy vakili Mariya Zaxarova hamda tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Mikhail Bogdanov shaniga keskin gapirgani sabab bo'lgan. Bu haqda teleboshlovchi Vladimir Solovyov ma'lum qildi. В результате чего я не вижу возможности продолжать профессиональное общение с Евгением Яновичем и принял решение об увольнении Евгения Яновича Сатановского с нашего канала. Сатановский израильский журналист Александр Вальдманнинг YouTube каналда узатилган дастурда иштирок эткан, улар Исроил ва Хамас ўртасидаги ҳозирда давом этаётган муҳожироны муҳокама қилганлар. Сатановский суҳбат асносида Elchi va diplomat Bogdanovni Aroqqa mukkasidan ketgan muavin Zaharovni esa doim ishib yuradigan buzuq xotin deb atagan. Ularning Isroilni ko'rgani ko'zlari yo'q deya qo'shimcha qilgan. Вот Маш Захаров, которая в принципе евреев не особо-то любит, а Израиля терпеть не может. А особо-то это и не скрывает. Еще одна сильно выпивающая шмара. Который у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа. Undan tashqari o'sha kuni biroz kayfiyati yo'q Satanovskiy Putinning izdoshi Dmitriy Medvedev burnini yerga ishqalab uni mayda zaif axlat deb ham atadi. Ну, час X, возможность распада будет где-то в 30-е годы, потому что Putin не... Menimcha Rossiyaning qulash ehtimoli 30-yillarga to'g'ri keladi, chunki Putin abadiy emas, u qarib bormoqda. Har doimgidek kuchli rahbarlar atrofiga doimo zaiflarni yig'ishadi. Putin hokimiyatni saqlab qolish nuqtai nazaridan juda kuchli. Demak, xuddi shu kadrlardan u o'z o'rniga qandaydir mayda, zaif axlatni qo'yadi. Qarang, Medvedev misol bo'ldi. Ну, значит, из этих кадров он какой-нибудь мелкое слабенькое дерьмо на свое место и поставит. Он Медведев был пример. Bugun Satanovskiy uzr so'rab, chin yurakdan afsusda ekanini bildirib chiqdi. Kharkivda xoreograf Natalya Bedich Rossiya qo'shinlari bombardimonlari va raketa hujumlariga qaramay bolalarni raqsga o'rgatishga davom etmoqda. Bosqin boshlangan 2022 yil boshida Bedich artilleriya otishmalari tovushlari urush musiqasiga raqs ijro etgani bilan tanilgan edi. Keyinchalik Natalya onlayn dars bera boshladi. Xoreograf ayol ota-onasi urush tufayli ishsiz qolgan bolalarga bepul dars bermoqda.
Специфика этих детей, которые занимаются. Raqs to'garagimga kelayotgan bolalar urush qachon tugashi, yaxshiroq hayot boshlanishini kutib o'tirgani yo'q. Ular kelib, men bilan raqsga tushyapti. Bir yarim yil o'tib, u raqslar uchun joy topdi. Aniqrog'i, bu joyni katta urushni ko'rgan buvisi sotib olib bergan. Ana тоже ребёнок войны. Buvim urush bolalaridan. U menga, men urush nimaligini bilaman, bolalar raqsga tushsin dedi. Devorlarga oyna qo'ydirish uchun bir nechta pensiyasini berdi. Natalia raqqos bolalar bilan Ukrainaning Rossiyadan ozod etilgan hududlarga borib, konsertlar qo'ymoqda. Bugungi kun yangiliklari edi. Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni Ozodlik bilan birga kuzating. Videoga like bosish va tarmoqlarda ulashishni unutmang. Sizning e'tiboringiz biz uchun juda muhim. Sog' omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.